Xolajon, bu fason bizning deyarli tunuka fasonlarimizni ichida eng qimmat chiqadigan fasonlardan birini qildirtirdingiz. Chunki bunda mana bu tilla ranglar отдельно hisoblanadi hamda profil ichidagi oynali dizayn uchun qo'yilgan oynalar отдельно hamda mana bu rover gullarimiz отдельно hisoblanadi. Shuning hisobiga bu yerda eng qimmat fason, deyarli eng ko'p kvadrat chiqadigan fasondan qildirtirdingiz. Bizni ishimiz sizga ma'qul bo'ldimi, xolajon? Juda yoqdi sizlarni ishlaring. Ustalarimiz xizmat qanday ekan? Ustalar xizmati juda yaxshi, minnatdormiz ustalardan. Siz o'ylagan, o'sha siz xohlagan dizaynda chiqdimi potologingiz? Xuddi o'zimiz xohlagandek qilib berishdi Isoqjonlar. O'z vaqtida Isoqjon ustamiz qildi, to'ppa to'g'ri. Isoqjon usta. O'z vaqtida mehnatini siz boshqa o'g'illaringiz uyini qilganmiz, ko'rgansiz. Xizmatimizdan mamnunmisiz, rozimisiz? Juda minnatdormiz, yaxshi qildilar. Rozi bo'lsangiz bo'ldi, xolajon. Xizmat juda yoqdi bizga ishlaringiz. Rahmat, rahmat. Kamchilik bo'lgan bo'lsa Oxirgi modeli ayting. deb yo'q, kamchilik yo'q, juda yaxshi qilib berdi. Bo'ldi, xolajon, rozi Oxirgi bo'lsangiz modeli. bo'ldi. Biz Samimiy. rozimiz, 1000dan 1000 rozi Rahmat sizlardan. sizga, xolajon.